Akalar, Shirvoz qo'zilarimiz, xudo xohlasa, yetib kelgan. Mana shunaqa egizchilari ham, akalar, egiz qo'zilarimiz ham bor ekan. Реальный Shirvoz qo'zilardan narxlari arzon, mana shunaqa baquvvatlardan so'raganlar uchun, akalar, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Button mahallasiga Aziz akamiz oldiga kelganmiz, akalar. Hozir bularni to'liq narx navosi ma'lumotlari bilan aytib o'tamiz. Реальный Shirvoz qo'zilardan so'raganlar bo'lsa, akalar, arzonroq variantidan toping, aka, bozorda sal narx qimmatroq ekan. O'ziz bir chiroyli narxda qo'ying deydiganlar uchun, xudo xohlasa, sizlar uchun bir chiroyli narxda, akalar, qo'zilarni topib qo'ydik. Aziz aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Ilhom aka. Sizlar zo'rmi, charchamayapsizmi, aka? Bo'ladi, akajon, o'zi zo'rmisiz, aka? Ha, rahmat, xudoga shukur. Mana shu ikkita qo'zimiz, xudo xohlasa, egiz, ha? Aka, ikkalasi egiz, aka, bir qo'ydi bolasi, aka, ikkalasi ham. Mashalloh, mana. Biri erkak, biri urg'och, akajon. Ha, mana, akalar. Nasl olamiz degan obunachilarimizga, aka, ikkalasini tavsiya etamiz, aka. Gap yo'q. Xudo xohlasa, akalar, bittadan laykni bosib qo'yasizlar, hozir to'liq ma'lumotini aytib o'tamiz. Nechi bosh bor вообще, aka? Aka, soni 20 bosh, aka. 20 bosh, akalar, mana. Shunday, akajon. Bemalol qo'zilarni ko'rsatavering, aka. Aha, bo'l, qo'yavering. Sog'lik, yeb ichishiga garantiya, aka. Necha oylikdan necha oylikkacha bor? Aka, 2 oylikdan 3,5 4 oylikgacha, aka. 2 oylikdan, akalar, 4 oylikkacha, xudo xohlasa, Shirvoz qo'zilarimiz, xudo xohlasa, sutdan to'ygan, любой narsani yeb ketaveradi, ha? Yeydi, aka, yeb ichishda muammo yo'q. Aha, sutdan to'ygan akalarim, xudo xohlasa, любой narsani yeb ketaveradi. Mana ishtahalariga baho berib qo'yamiz. Yeb ichishini, aka, bunday sinab ko'rib olishaversin keyin. Aha, gap yo'q. 17 boshmidi? 20 bosh. 20 bosh, akalar. 3 dona urg'ochisi bor ichiga, 17 bosh erkak, aka. Gap yo'q. Akalar, 3 dona urg'ochisi, 17 bosh, xudo xohlasa, qo'chqorchamiz ichida bor ekan. Bemalol bitta-bitta o'tkazib ko'raverasizlar. Shunday, aka, qo'zilarni yeb ichishida muammo yo'q, akajonim. Olib borib bemalol mol qilaman desa, aka, bo'ladigan. Aha, gap yo'q, mana. Ichiga, aka, nasl oladigan qo'zilar ham bor, aka. Bu qo'zilarni qarangda, ertaga bir o'zi nasl olaman desa, aka, qo'zilardan Mana. baraka topadi, aka, olgan odam. Gap yo'q. Nasllikka ham, xudo xohlasa, ketadigan qo'zilar. Nasllikka ham ketadigan qo'zilar, aka. Gap yo'q, akalar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, mana. Azizbek akamiz nomerlarini qoldirib qo'yaman. 20 bosh, akalar, 3 tasi urg'ochi, 17 tasi qo'chqor. Bemalol mana kelib bitta-bittadan bahosini berib, xudo xohlasa, sutga to'ygan, yemga beda farqi yo'q, yeb ketaveradi, Yeb xullas. ketaveradi, aka. Ishtahalari zo'r. Ishtahasi zo'r, aka, qo'zilar. Aha, yeb ichishlarida muammo yo'q. Muammo yo'q, akajon. Yeb ichishlardan muammo Shunday, yo'q. aka. Ha, bittalar ko'raveringlar, akalar. Buni narxini necha pul qilib bermoqchisiz, aka? Aka, buni narxini, aka, bugun obunachilarimizga 3,5 million so'mdan, aka, Samarqandgacha доставка qilib beramiz, akajon. 3,5 million so'mdan оптом iga. Оптом iga bir joyga oldim degan obunachilarimizga Samarqandgacha доставка si bor, akajon. Buni qarang, olib ketishga o'zim olib ketaman. Mayli, доставка si alohida desa, necha pul kelishtirib bera olamiz? Aka, 3 million 400 mingdan bersin, o'zlariga olib ketaversin. 3 million 300 dan qilaylik, qani nima bo'lar ekan? Bo'pti, aka, sizni obunachilaringizga 3 million 300 mingdan oldim bir joyga deyishganga реально, aka, berdim, aka. Akalar, 3 million 300 ming so'mdan, akalar, bemalol mana akamizga chiqasizlar, olib ketaversanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'zilarga baho berib qo'yamiz, akalar. Mayda qo'zi emas, 2 oylik qo'zi emas, hammasi, akalar, 2 oylikdan 4 oylikkacha bor. Baquvvat baquvvat bo'lib ketganlari ham, akalar, anchagina ichida bor. Ishtahalarga baho berib qo'yamiz. Mana, akalar, bemalol ko'raverasizlar, xudo xohlasa. Ishtahalar rangi toza, sifatli, zo'r bo'lib turibdi. Реальный, Shunday akalar. Hisori qo'zi, akajon, bari. Aha, gap yo'q, akalar, mana ko'raverasizlar. Bitta-bitta o'tkazib bahosini berib ko'raverasizlar. Shunaqa qo'zichalardan so'ragan obunachilarimiz bo'lgandi. Xo'p, yana bir bor manzil tushuntirib o'taman. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani, akalar, Buton mahallasida Aziz akamiz nomerlarini pastda qoldirib qo'yaman. Tanlab olishga narxi o'zgaradi, Tanlab lekin. olishga, akajon, narxi o'zgaradi, aka. Tanlab olishga narxlari Shunday. o'zgaradi, do'stlar. Shoshilib Ichiga 4 qolinglar. millionlik qo'zimiz ham bor, akajon. 3 Ha. millionligi ham bor, aka. Shunday. O'rtachasi ham, xullas, O'rtacha, 3 million 300 dan Bir olib joyga ketaverasiz. oldim deganga, aka, olib ketaversin. Lekin bitta ikkita olaman deganga ham sotaveramiz. Sotamiz, akajon, narxi bilan hammasini kelishtirib beramiz, akajon. Aha. Olaman deb telefon qilsa bo'ldi, akajon. Gap yo'q, baraka toping.